Telefonu mu buldu? Sınıp gitti. Sındırıp koydu. Ya, bunun stiklası yok adı mı? Stiklas koyduruş kere de. Yok adı stiklas. Vay. İşlemi yapalım. Çekhanı nasıl bir mokan? Ha? Çekhanı. Kanun. Çık gitti da. Stiklas koyulmayarken de. Yaqinlarim, ko'rishmasam ta ko'ngil yaqinlarim. Omonat dunyoda omonmisiz? Charchamayapsizmi hayot tashlar bilan? Charchamanglar. Bugungi 14-fevral Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlarining tug'ilgan kuni bilan hammalaringizni tabriklayman sizlar. Hayot shunaqada, kimdir tug'iladi, kimdir kelish, kimdir ketish, kimdir xursand, kimdir xafa. Eng asosiysi mana kelish, tug'ilish va ketishda oralig'idagi masofada faqat bizdan yaxshi nomlar qolsin azizlar. Savoblar qolsin. Mana ketganimizdan keyin hammamizni yaxshi xotiralar bilan eslashsin. Yaxshi xotiralar bilan dunyoga biz bu dunyoda yolg'onchi dunyoda qilgan savoblarimiz bilan ketaylik. Azizlar, videolarimizni ko'rib kuzatib boringlar. Ko'pchiliklar sizlar kanalga obuna bo'lmay ko'rasizlar ekan, obuna bo'lib qo'yinglar, bu sizlar uchun hech narsa emas. Kim bitta mashinaqani mashinaqasiga pachaqlab bosib tayyorlanglar, bir marta bossanglar yetar, bir marta. Mashinaqani bir marta bosib qo'yinglar, Alloh rozi bo'lsin sizlardan, chunki siz bosgan bitta bunaqa sizga o'xshagan juda ham yaxshi mehr muruvvatli aka-uka singillarimiz bizni safimizga qo'shilishga xizmat qiladi. Ko'ringlar, kuzatinglar, bizni xursandchiligimizga, sizni xursandchiligingizga biz bizniki yasa sababchi bo'lamizlar. Chunki bu mana shunaqa sevinch qasrimizni, mana ovozlarni eshityapsizlarmi, taqar-taqar-taqar ishlab ketyapti. Sevinch qasrimizni bino bo'lishiga har bitta zarra changida ham sizni hissalaringiz bor. Bu sevinch qasrlarimiz sizni duolaringiz, sizni ehsonlaringiz hisobiga qurilyapti azizlar. Birga xursand bo'lamiz. Ketdik. Ko'ringlar. Har doimgidek, mana O'zbekistonimiz, Qashqadaryo, mana sevinch qasrimiz qurilayotgan Qashqadaryomiz havolarini ko'rsatib boshlay. Sizlarga mana bulutli havo xuddiki bahor havosiga o'xshaydi. Sovuq qahraton qish tezroq ketib, tarib, surib bahor kirib kelyapti azizlar. Bahor havosiga o'xshaydi. Havolayam bulut. İçkarda bulsa gümbüra kasır mene akalarımız işle yaptı. Patolog işler hazır bitti uydu has kıkramız. Uydan nime uzgar işler bub deyken. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Yaşsın işler ki. Sağolun. Yaşsın. Formayla. Peki can yaşsın siz. Sağolun. Yaşsın. Çarçam yapsın. Rahmet. Çarçam ile. Gümbüra qasır işte, aka. Bu xonamız, birinci xonamız bitti buldu mu aka? Bitti, bitti. Ve anı. Bir maktan ya. Xullas. Azlar bu tamamiga men kira olmayman, o'ta olmayman. Mana bu qalog'i sizlarga ko'rsatay. Asl bahoni sizlar berasizlar, mana birdan ishiga unaqani olib kelganmiz. Nima unaqa lampa, lustra. Ashuni ham olib kelganmiz, uch xil yonardi. Xudo xolasa ko'rasizlar mana. Fotoqillarimiz shunaqa chiroyli. Ay baka, xormang. Ishlar avjida azizlar, ishlar avjida. Davom etyapti, hammasi yaxshi.
چند کشور دماز تقلت سیز ها ها بول چیت که اتو ترایا منو سیل فرمم اسلام یابت دا ها ها من تلفان قسترات کم سیل فرم بار کنش کبلا اخش مست دا برا کنم پی کالا را از شکیت سیم کت نوغه یعنی هاب کلو کلا شگون هاب کلو کلا شگون شروار دا مقت که شگون هاب کلو کلا شگون ایات تا یقل کت وای تلفان ها یعنی تلفان ها ایسیس Yangal bir halde, burada. Ana, ay be kim gel? Finalde telefon sokmakla yaptık. Tancan sabısı mel. Çarçamıyla. Mana aka anaqa ikki xonani kvadrati nechchi ekan a? Xonalarni kvadrati. 40 kvadrat. 20 20 40 kvadrat bo'lsa xonamiz katta lekin kattaroq mehmonxonamiz. Azizlar mana sizlarni duolaringiz, ihsoninglar bilan ikkita xonani fotolog qilib boshladik-da. Hozir yana qolganini ham ko'rsatib akalarimizga xalaqit berdim. Azizlar, mana shu ikkita xonani kecha ikkita xonaga 3 million 562 000 so'mga material olib kelganmizda. Keyin usta akalarga men qarzimizdan azizlar tabriklaylar. Xursandman juda qarzimizdan. Ozgina qoldi. 3 million so'm berdim. 4 million 600 000 so'm berdim-da. Shunda hozir ustakalardan 1 million 625 000 so'mmi qarzimiz bor. Ancha yengillab qoldi. Endi ustalar naqa remont tugagandan keyin u pullarni beramiz, xudo xolasa. Tabriklaylar. Rahmat sizlarga. Birlarizga sizlarga ham rahmat, azizlarim sizlarga ham rahmat. Chunki siz ihsonlaringiz bilan mana ustakalarimizni qarzdan 3 million so'm berdik. 1 milliondan ko'proq pul qoldi. Endi xudo xolasa, biz uyni ranglab, unaqa bo'lguncha beramiz u pulni ham. Mana hozir bugungi ikkita xona bo'lsa, bitta Assalomu alaykum Akbar aka. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Chaqirmanglar. Telefon nima bo'ldi? Telefon sinib ketdi. Sindirib qo'ydi. Ya, stiklasi yo'q edimi? Stiklasi qo'yilish kerak edi. Yo'q edi, siz. Ishlamay qoldi. Chexona nima bo'lgan? Akbar aka. Chexona. Qani? Chiqib ketdi-da. Stiklasi qo'yilmagan ekanda, ishsiz. Ha? Şimdi hangi telefonla konuşuyorsun? Hayır, ekran koydur ola o da. He? Ekran koydur da ne lazım? Mela ki, Tancan sağ olsun. Koyar mısın ekranla mısın? Kullaş azlarım, maşı. Yani kol ekranı. Bittan mikrofonu bilen. Bu oşxonamiz. Oşxonaga hozir sizlarga ko'rsatay. Poli bor, tayyor poli. Voy. Poli bor, faqat poli urishimiz kerak. Pol keyin patolog. Patologlik materiallar men opamizga hammasini tushuntirib aytganman. Mana shu ikkita xonasini bu bitqazib beramiz inshaalloh. Qolganiga bir narsa deyolmayman, chunki mana vaziyatni ko'ryapsiz deb hammasini tushuntirib aytdim. Opamiz mayli dedilar yo'q, lekin bunaqa
Hamel azlar oldindan bir onlarsa deyish qiyin. Ertani hech kim bilmaydi. Agar oralarimizda kimdir mana shu apamizni kuxniyasi bilan, oshxonasi bilan mehmonxonani patolog qilib ketmasin. Bir yo'la hammasiga yordam bering deydigan aka-uka singillarimiz bo'lsa azlar, bemalol kartalarimiz qo'yilgan ihsonda davom etishinglar mumkin. Allah razılık için mühendi şapamız kafa bulmasın. Bu ikinci konağımızın ikinci konağımızın kursteslegi bu mihman konağımızın kop gitmesin. Yana degen cahayı kuca tamamında da hamma kurup nakalekken tamamımızda agar kimdir emasi apamız kafa bulmasın Gulnara Khan şuncası buldu indi mersi kona bilen oş konağını patologiyem bo'p qolsin deydigan ko'ka opa singillarimiz chiqib qolar oramizda. Agar shunaqa bo'lsa, kartalarimiz qo'yilgan ihsoninglarni ayamaysizlar. Keyin eshik masalasida eshik bilan gaplashdim, xudo xolasa eshigimiz kelib qoladi. Kelib qoladi eshigimiz. Mana shu uyni bittasiga 1.5 million so'mga ketay ekan. Men o'ylantirgan bu opani uylarga to'shashga nagilami bor. Ha endi pardalarni aytmay ham qo'yaveray. Na televizor, ha shunchasi bo'ldi yamazlar. Alloh rozi bo'lsin. Biringlarga ming bersin, millionlarni bersin. Tanjoningizlar sog' bo'lsin. Sayra opamiz yoniga boraychi. Sayra opamizdan nima gap? Assalomu alaykum. Rahmat opa, o'z yaxshi. Xudoga shukr. Sizlar qandaysizlar? Ukalar, akalar yaxshimisizlar? Sog'-salomat yuribsizlarmi? Hammalaringiz yaxshimisizlar? Borlaringizga shukr mana. Opajonlar, aka-ukalar, jiyanlarim hammalaringiz. Xursandmisiz? Xursandman. Tursam ham kelib qarayman uyimga. Chiqsam ham ertalab ham kelib qarayman xursandligimdan. Hech ishonmayman shu aka-ukajonlar, ukajonlarim bor ekan. O'shalar menga nima qilgan ekan? Rahmat sizlar. Ilohim o'shalarni umrlar uzoq bo'lsin. Birlari ming bersin. Xudo bergan umrlarni ko'p balasini ko'rsin. Allohu akbar. Ota-onalarini, balalarini, aka-ukalarini, hammalarini oldiya sog'-salomat bo'lsin. Xudo bergan umrlarni ko'rsin. Chinorday umrlar tilayman. Borlariga shukr. Allohimni shuncha yetkizganiga shukr. Hammalari sog'-salomat bo'linglar. Bemorlarga shifo bersin. Befarzandlar farzand azob qilsin, qo'sha-qo'sha. Ko'p bola farzandlar bo'lsin hammalaringiz. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Rizqlaringiz mo'l bo'lsin. Chinorday umr tilayman hammangiz. Ilohim, sog'-salomat bo'linglar. Allohu akbar. Xursandmisiz bo'ldi opa? Xursandman Gulnorajon. O'tsam ham qarayman. Kechalar kelib qarab ketaman xursandligimdan. Yo'g'e. Kelib fonar olib kelib ko'rib ketaman. Shuncha chiroyli bo'lib, talmundan ham chiroyli. Shu hammalaringizga rahmat. Hammalaringiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi, hech zuq bo'lmang. Rahmat sizga. Avvalo sizga rahmat. Yo'q, bu. Yo'q, shunday deysiz Gulnorajon. Siz bo'lmasangiz o'sha apukalarim qayerdan topaychi edim. Telefon nomeri degan bitta bor. Eng bosh bitta taxtani suyab qo'ysangiz ham o'sha odam katta bo'ladi. Endi bor siz tufayli shu hammasi bo'libdi. Rahmat sizga. Ballar bo'lsa sog' bo'ling. Qizlarimizni o'qimishli qiling. Opa, ko'pchilik halgacha tushunmayapti-da. Sayra opaning yeri katta bo'lsa, a shuni yarmisini sotsin, yarmisini ko'tarib olsin deyapti-da. Yo, adashmanglar, o'z zating opa. Yuringchi, ko'rsatingda yerizdi. Az. Ko'pchilik tushunmayapti-da, noto'g'ri tushunyapti. Bizning xonamiz chida, xo'jayinim o'sha payt darvozaxona kattaroq olganlar. Ha. Fundamentlarni qo'ygan qo'ygancha yillar. Ha. O'zi nima qilib, keyin ketib qolganlardan keyin ilojim bo'lmadi, sizlar ana qildim. Keyin mana shu yerda, mana shu yerda, mana shu yerda. Darvozaxonada mana shu kinasi. Qolgan ham siyaniki.
Mana mana shu yerga meniki bu yerga chunki kaletgacha qo'yaman. Qachonlardir nasib bo'lsa xudo xohlasa qo'y qo'yolarman, mol pol olarman. Yo o'tin putin kela g'o'zapoya qishloqli. Darzixonadan olib kirmaymanda, ichkaridan olib kirib joylayman o'tinlarimni. Xudo xohlasa. Bir yog'li bo'ladi-da. Bir yog'li bo'ladi. Mana mana mashdan. Stol bo'yicha. Mana mashi. Sayropamiz oyog'ini o'rnidan mana. Mashiddan yeri mana uy. Mashiqqacha. Sizlar ho tomonga qarab yu katta ekan deysizlar, to'g'ri. Sinab ko'rinadi. Lekin u tomon boshqa. Shunaqami? Yeri mashiqda. Shunaqa. Endi bog' devor qilsa kichkina ham qoladi. Bog' devor yo'q uchun kattadek ko'rinadi. Ha, shunaqa bog' devor yo'qligi uchun hali bu tomonliklar bilan ham gaplashamiz. Agar masalanda kelishsa, ikkita qo'shni bir bubon bog' devor qilish mumkin. Masalan, biz o'zimiz qilib bera olmasak, masalan, endi bitta qiz bor xonadon, darvozamiz bor. Yo'q, ochiqligi ham ko'p ham to'g'ri emas, lekin qo'shni bilan gaplashamiz, balki ha madasam. Avvalo gaplash ko'rish kerakda odam gaplashmasi biror narsa deyish qiyin. Agar gaplash ko'rsak, rozi bo'lsa, balki teng sherikka rozi bo'lar, balki qo'shni mayli xalq shunchasini qilib beryapti. Men o'zimdan qilay mana anaqamdi. O'zim bekitib olaman, o'zim tomonda. Yo mana qo'shni bilan ikkomiz oramizda o'zim ko'taraman deyish ham mumkin. Gaplashamiz uni ham Sayropa. Ha? Avvaldan biror narsada bo'lmaydi. Sizga rahmat. Shu mana shuncha anoq qilganlaringizga suyab, mana shunday anoq qilib turganlaringizga rahmat. Birlaringizga ming bersin ilohim. Jo, mayli opa. Unaqa xullas, shunaqa gaplar azizlarim, unaqa katta yer emas. Mana masjiddan masjid bo'lsa, eshikcha qo'ydim. Mana uy. Metrlasa necha metr chiqsa? Shunaqa shunaqa gaplar azizlarim, tanjoninglar sog' bo'lsin. Alloh mana shu Sayropamga qanchaki ihson qilyapsizlar, duo qilyapsizlar. Allohim, umman kambag'al qolmasin, hammamiz bo'lib bo'lib ketaylikda. Berguvchilar safidan qilsin. U dunyoda jannatlarga yelka-yelka billa yurishliklar nasib qilsin. Hammamiz ofiyatimizni bersin. Ofiyatda ham berguvchilar safidan qilsin, Allohim. Shunaqa rahmat shu hammalarizga ehson qilganlaringizga, birlaringizga ming bersin. Qo'limdan kelguncha to'y pul qilsanglar xizmat qilarman, nasib bo'lsa. Allohim hammani to'ylarga yetkazsin. To'yga yetkazsin hammalar, shuncha yordam berdingizlar. Shunaqa. Endi mana lekin bu tomon telefonda naqa o'zi kamerada katta fon bo'lib ko'rinadi-da. U tomon qo'shiniki bo'lsa, bu tomonda mana naqa bo'lgan bilan bu tomonda hech narsaga na sotib bo'ladi, na boshqa. O'zi mana hovli naqa bo'lgan, to'li bo'lganda. Qaranglar azizlar, sizlarga yana bir martadan ko'rsatay xursandligimdan. Shunaqa chiroyli sevinch qasrimiz. Shunchalik ko'p kelgan aka-uka, opa-singillar. Rahmat hammalarga. Mash uylarimiz to to'kilib necha yillar o'tsin, to'kilib tushguncha ash ihson qilgan, duo qilgan aka-uka opa-singillar hammalaringizni ustizdan ashni savob yog'ilib turadi. Hammalarimizni ustimizdan qarang. Bu onsam emas, hammaga emas, bunaqa uylar bir miskinni xursand qilish. Tanjoninglar sog' bo'lsin. Mana azizlar, borini boricha ko'rsatdim, nimalar bo'ldi, nima yangiliklar. Xulosa o'zlaringizdan azizlar. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar katta rahmat, Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Bir yilga ming millionlarni bersin. Aka-uka opa-singillarim, Allohimdan bir-bir so'rab olganim sizlar. Tanjoninglar sog' bo'lsin. Uyda oxirigacha bugun nima ish oxiriga yetganini ko'rsatmayapman, sababi bu videoni hozir abitga chiqaraman. Kechpat jonli efir qilamiz azizlar. Jonli efirda kutaman sizlarni. Inshaalloh ko'rishamiz. Kiringlar. Jonninglar sog' bo'lsin. Bunaqa lamp bosib qo'yinglar, boshda bosmagan bo'lsanglar.
katta rahmat. Omonat dunyoda omon bo'linglar. Ko'rishamiz.